ئامېرىكا دۆلەت بىخەتەرلىك مەسلىھەتچىسى جەيك سۇللىۋان ۋە خىتاي كومپارتىيىسى مەركىزى كومىتېتى تاشقى ئىشلار كومىتېتىنىڭ مۇدىرى چىچى شىۋىتسارىيەنىڭ سيۇرىخ شەھىرىدە كۆرۈشۈپ ئىككى دۆلەتنىڭ مۇناسىۋىتى توغرىسىدا سۆھبەتلەشتى. ئاقساراينىڭ يازما باياناتىغا قارىغاندا سۇللىۋان ئامېرىكا بىلەن خىتاينىڭ ئىككى دۆلەت مۇناسىۋىتىدىكى دۆلەت ھال قىلغان مەسىلىلەرنى ھەل قىلىش ۋە خەتەرنى بىر تەرەپ قىلىش ئۈچۈن ھەمكارلىشا ئالايدىغان رايونلارنى ئوتتۇرىغا قويغان. سۇللىۋان يەنە خىتاينىڭ كىشىلىك ھوقۇق، ئۇيغۇر، خوڭكوڭ، جەنۇبىي دېڭىز ۋە تەيۋەن قاتارلىق ساھەلەردىكى ھەرىكىتىگە كۆڭۈل بۆلىدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن. مىكروسوفت ئۆتكەن يىلى دۆلەت قوللىغان خاككېرلىق دېلوسىنىڭ 58%نىڭ ئارقىسىدا روسىيە بارلىقىنى كۆپىنچە ئامېرىكىدىكى ھۆكۈمەت ئورگانلىرى ۋە ئاقىللار ئامبىرىنىڭ نىشان قىلىنغانلىقىنى ئېلان قىلدى. ئىگىلىنىشىچە، تور ھۇجۇملىرىنىڭ 23%نىڭ ئارقىسىدا شىمالىي كورېيە، 8%نىڭ ئارقىدا خىتاي بار ekan. تەيۋەن مۇداپىئە مىنىستىرى خىتاينىڭ 2025 يىلىغىچە bu orolni to'liq egallash iqtidoriga yetadiganligini ogohlantirdi. Shuning bilan birga havo va dengiz armiyasining iqtidorini oshirishni maqsad qilgan 8 milliard 570 million dollarlik alohida harbiy xomjot loyihasi muzokara qilindi. Angliyadagi bir sud mahkamasi Arab Birlashma Xalifaligining bosh ministri Dubay Amri Al-Maxtumning sobiq ayoli va uning atrofidagi bir qism kishilarning telefonini o'g'irlikcha tingishganligiga hukm qildi. Sud bu harakatning Isroil shirkatiga tava Pegasus nomli josuslik yumshoq detali orqali elib berilganligini e'lon qildi. Yevropa ittifoqiga a'zo 27 davlatning rahbarlari Albaniya, Bosniya va Hersegovina, Serbiya, Qoratog', Kosovo va Shimoliy Makedoniyadan iborat 6 qo'shnisiga 18 yil ilgari berilgan a'zolik va'dasini qayta ta'kidladi. Shuning bilan birga Avstriya bosh ministri Sebastian Kurz bu davlatlarni boshqa cho'ng davlatlarga tashlab qo'ymaslik haqida ogohlantirdi. Kurz, agar Yevropa ittifoqi bu rayonga haqiqiy nazar bilan qaramasa, shuni bilishimiz kerakki, Xitoy, Rossiya yoki Turkiya qatorliq boshqa darajadan tashqari cho'ng davlatlar bu yerda texmi cho'ng rol o'ynaydi. Bu rayon jug'rafiyalik jihatdan Yevropa bo'lib, Yevropaga muhtoj dedi. Taliban hukumati 15 avgustda tutilgan Afg'onistonda pasport tarqatishni asliga keltirdi. Taliban vaqtli hukumati ichki ishlar ministrligining pasportga mas'ul bosh direktori haqqoniy bayonot e'lon qilib, birinchi bosqichda 25 ming pasport tarqatilganligini bildirdi. Belgiya hukumati haftada 4 kunlik xizmat andisisining yo'lga qo'yilishini tashabbus qiladigan bir qonun taklifini ovozga qo'yishga qo'shildi.